Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha parkur videosi. To'g'ri, nuda do'stlar. Sizlar 100 ta obuna chiqib berdinglar. Men endi parkur videosini olaman. Kattakon rahmat. 100 ta qilib berganingizlar uchun hozir like bilan uni komment yozinglar. Parkur videosini olishni boshladik. Ikkinchi, uchinchi qismlar bo'lib qolishi mumkin. Uchinchi qismgacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun like bilan obuna bo'lar. Ketdi. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Gamer. Do'stlar, yana sizlar yana 100 ta qilib berdinglar. 100 ta obuna chiqib berdi. Kattakon rahmat. Unda parkur videomizni boshladi. Parkur videosi. Do'stlar, podpiska va obuna bo'lar. Yana nechtadir obuna chiqib berdinglar va de do'stlar, shuncha mehnat qilib biz buni qurdik. Sizlardan iltimos like bilan obuna bo'lar. Ну да do'stlar, biz faqat mana shu yerdan spam bo'laveramiz. Shuning uchun videoni 3-qismgacha bo'lishi mumkin. Bu parkur videosini so'radinglar, biz qilyapmiz. Короче, bu parkurlar osonroq qurgan demoqchi emasmiz biz. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi, shunchalik qiyinki, bu parkurlardan o'tish ham bizning ehtimolimizga daraja bo'lmaydi. Bu parkurdan o'lib qol, dahshat tez o'lib qolishimiz ham mumkin. Bu parkur dahshat qiyinroq bo'ldi bizga. Gezdirgacha o'zim o'ynab ko'ruvdim bir marta. Ha, o'ynab ko'ruvdim, lekin hech narsa o'zgargani yo'q. Shu parkur. Do'stlar, mana kelib qoldik. Do'stlar, gezdirgacha ikkinchi qism bo'ladi. Javob. O'zi bugungi channelımızda o'zim 8 minut, 10 minut, necha minutdir qilib olaman. Do'stlar, kutib turamiz unda. Yonsak yonamiz, yonmasak yonmaymiz. Mayli kutishyapti, mayli kutishyapmasa, mayli do'stlar, ketdik unda. Давай, olov o'chdi, unda yurishni boshladi. Ketdi. Do'stlar, ikkinchi qism bo'lib qolishi mumkin. Men u 8 necha minutlar qilib olaman man. Chunki telefonim qotadi. Chunki bizdan shuncha videolar, sizlarda esa narsalar. Короче, videomiz mana shu keldik. O'ynali parkur. Buncha kam demanglar do'stlar. O'zi birinchi o'ynaganimda men necha martalar tushib ketdim. What the fuck? Do'stlar, men fokus ko'rsataman. Endi ko'p kompyuterdagi o'ynaydiganlar biladi bu fokusni. Ko'rdinglarmi do'stlar? Bittada hech yerlarni bosganim yo'q. Ana shunaqa qilib o'tib ketishinglar mumkin. Shuni yo'li osongina. Do'stlar, gezirgacha kelib qoldik, lekin mana shu yerda o'lib qolsam dahshatki qiyin. Va aytdim, mana shuncha yurganman, a. Abo, ну да. Do'stlar, shu qayergacha borsam boryapman men ham. Shu yoqdan sakrash qiyin bo'lyapti-da men ham. Bir kun gezdirga o'tdim, boshqa o'tmadim. Ha. Bir marta gezdirga o'tdim, yo 2 marta, yo 3 marta o'tdim o'zim o'ynaganimda videosizda. Sizlar qarovdim kechqurunda, kechqurun qarasam 101 ta obuna chiqib beribsizlar. Kattakon rahmat shunga. Endi sizlardan men shu parkur videosini olaman deb videoni olishni boshladik. Do'stlar, like bilan obuna bo'lar. Shuncha mehnat. Qayoqdan biz qiynalayotganimizni ham bilmayapmiz-da. Abo, 1 minutda o'tib ketish kerak-da. Boya yutog'im olmabman. Do'stlar, like bilan obuna bo'lar. Nechinchi qismdadir o'tishimiz kerak baribir. 1 minutdan oshiq bo'lib ketyapti, lekin ну да do'stlar, bugungi challenge'imizda faqat shu gezdirgacha borsak bo'ldi. Biz yutdik. Короче, do'stlar, endi 5 minut kutasizlar do'stlar, hozir videoni yo'q. Do'stlar, videoni ham boshlab oldik. Sal yorug' bo'lgani yaxshiroq deganman. Do'stlar, like bilan obuna bo'lar. Shu bizni qancha mehnat ketyapti. O'tolmasam ham zo'rg'a o'tyapman. Da zo'rg'a o'tyapman do'stlar. Shuncha harakat qildik, qilmadik. Lekin bunaqamizga erishdik. Do'stlar, like bilan obuna bo'linglar. Bu mana 101 bo'ldik. Biz ham obunachimiz. Cheka-chekalarda ko'tarib do'stlar. Ha, biz cheka-chekalarda oddiy videolarimiz ko'p odam ko'rmasa shunchalik ham boramiz. Do'stlar, faqat mana shu spam bo'lib jonga tegdi. Do'stlar, like bilan obuna bo'ling. Do'stlar, shu parkurdan o'ta olmayapmiz. Parkur. Parkurdan ham o'ta olmayapmiz do'stlar. Biz nechtadir obuna chiqib berdinglar, mayli dedik. Do'stlar, sabr. Do'stlar, meni aqlimga kelib qoldi. Boya men shu yerdan o'ldim-a. Ayniqsa o'zi boshqa Minecraftlarda checkpoint bo'ladi. Bu Minecraftda checkpoint yo'qligi uchun men shu yerda spawn qilgizdim. Bo'ldi. Do'stlar, bu yoqda gezirda bo'ladi. Parkurlarni bo'ladi. Ha, nima? O'zim o'tmagan bo'lsam, men mana shu yergacha keldim, to'g'risi. Shuning uchun men gezirga o'tib ketdim. Chunki men kelib qolganman. Do'stlar, mana gezirda ham yutsak, marra bizniki marra. Ah, ah, oh, oh, oh. Do'stlar, like bilan obuna bo'ling. What the Do'stlar, marra bizniki videolarimizda va nihoyat bordik. Mana shu eng qiyin parkurim bo'ldi. Bu o'lib qolsam shu yerda man botman, короче. Do'stlar, oxirgi vlogimiz. Ura, yutdik do'stlar. Biz buni bilgandik, biz buni kutgandik do'stlar. Like bilan obuna bo'linglar. Shuncha mehnat qildik. Mana nihoyat o'tdik, gezirgacha keldik. Like bilan obuna bo'linglar. Chunki ana yerda o'lgan to'g'risi checkpoint bo'lasizmi? Men ana shu yerda jahlim chiqib, ana shu yerda spawn qilgizdim. Like bilan obuna bo'linglar. Sandiqni ochib ko'ramiz. Ketdi. Do'stlar, like bilan obuna bo'linglar. Ko'rgim kelib ketdi sandiq. 1 2 3 ketdi. Ye, pachog'al. Bitta loy uchun kurashdim men. Shunaqaga bitta loy uchun, bitta loy uchun do'stlar, qandaysiga mayli. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bilan obuna bo'linglar. Videomiz yaxshi chiqdi. Nima bilmayman men ham. O'zinglar baho beringlar. Sizlar parkur dedinglar, biz esa parkur. Bitta loy uchun kurashdik, loy, mayli, hech bo'lmasa xayr. Bitta loy ham yutdik, короче. Bu parkurda like bilan podpiska bosib qo'yinglar. Hayır. Ye, hayır. Hayır.